Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Новинка xohlavdilaringmi? Mana sizlarga новинка. Bomba, bir dunyo новинка keldi. Женский ga вообще dahshat. Mana yangiliklar. Zo'rlardan kelgan. Mana. Mana bu yangiliklarni qarang. Hurmatli mijozlar, kardigan, nimtacha, kostyumcha, hammasidan. Mana yana yangilik. Bunda hammasini ko'rsatolmaymiz birdan. Hozir qo'limizdan kelgancha ozginasini ko'rsatamiz. Ularni keyin taxlab, аккуратно qilib, bitta bitta rasm olib, Telegram kanalimizga qo'yamiz. Mana, ko'ryapsizlarmi qanaqa? Mana variantchalar. Bularni qarang, voy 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 voy, mana bunga qarang. Qanaqa chiqqan. Dahshat chiqqanmi? Buni ichlarini qarang. Buni двухсторонка. И keyin bular sifati ham zo'r. Hozir sifati rasvolari chiqib ketgan. Mana bular sifati от души, tikilish choklari dahshat. Чётки garantiyalari bilan. Sifatni qarang, qanaqa. Bu вообще dahshat. Qaysini yana ko'rsataman? Mana buni qarang. Mana buni qarang. Ko'ryapsizmi qanaqa? Xo'sh, bu yana qo'yaversam, video cho'zilib ketadi. Hamma ham ko'rmaydi oxirigacha. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da. Telegram gruppamizga o'tsanglaring, bitta-bitta rasmini qo'yamiz ertaga.